Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun men sizlar uchun va barchamiz uchun juda ham foydali bo'lgan video tayyorladim. Bugun biz sizlar bilan mana shu browser mashinkasini boshdan oyoq tekshirib ko'rib chiqamiz. Bu mashinkada biz xohlagan kiyimimizni tikishimiz mumkin va bu mashinka vishivka ham tikadi. Hozir esa men sizlarni batafsil bu bilan tanishtirib chiqaman. Demak, birinchi bo'lib shpulkaga namotka o'raymiz. Shpulkani ip bilan to'ldirib olamiz. Bu yerga shpulkani solamiz va har bitta ko'rsatib qo'yilgan joylaridan ipni shpulkaga o'tkazib boramiz. Bu yerda shpulkaga qanaqa qilib ipni o'tkazib boradi, ignaga qanaqa qilib ipni o'tkazib keladi, barchasini strelka bilan ko'rsatib qo'ygan. Juda ham oson va oddiy. Mana bu tarafga suramiz. Start stop knopkasini bosamiz. Va bu o'raydi shpulkaga ipni. Bu yerda sensorli ekran barchasini ko'rsatib turadi ekranda. Barchasini ekrandan boshqaramiz. Mana demak, yetarlicha o'rab bo'lgach, bu yerda pichog'i ham bor. Sразу ipni uzib olamiz. Mana endi esa shpulkani joyiga solamiz. Bu yerda ko'rsatib qo'ygan qanaqa qilib pravilni to'g'ri shpulkani solishni. Mana solganimizdan keyin bu tomonida ham pichog'i bor, ipni kesib olamiz. Mana shunday. Endi esa shpulkani ustidagi krishkasi stiklo. Ichi ko'rinib turadi, ostki qismi shpulka, ya'ni ip tugadimi yo'qmi ko'rsatib turadi. Endi esa ipni ignaga olib o'tkazamiz. Ko'rsatilgan har bitta strelka bilan o'tkazib tushamiz. Juda ham oddiy, oson qilib ko'rsatib qo'ygan. Buni yana bitta qulay tomoni, ignaga ipni o'zi avtomatik o'tkazadi. Mana shu joyiga olib kelib ipni mana ko'rsatib qo'yilgan joyiga solamiz. Solganimizdan keyin bu tarafni ham kesamiz oshiqchasini. Mana undan keyin avtomatik ipni ignaga o'tkazadi. Qo'lda o'tkizsak ham bo'ladi. Bu o'zida o'tkizsak ham bo'ladi. Endi esa qanaqa tikishini tekshirib ko'ramiz. Bu mashinkani yana bir qulay jihati, bu fidal bilan ham, bez fidal ham knopka bilan ham ishlaydi. Hozir esa knopka bilan tikib ko'ramiz. Demak, ushbu knopka bu skorost hisoblanadi. Mashinkani tez yurg'izadi va sekin. Regulirovka qilamiz shu joyidan. Bu esa start stop knopkasi. Tikishni boshlaganimizda bosamiz va to'xtatishda bosamiz. Bu esa orqaga tikadi. Bu esa zakrepit, bitta joyda tikib turadi, zakrepit qiladi. Bu esa ignani regulirovka qiladi, balandga ko'taradi, pastga tushiradi. Bu esa qaychi, tikib bo'lgach avtomatik qirqadi. Bu esa lapkani tepaga ko'tarib, pastga tushiradi. Tepada esa juda ham ko'p chok funksiyalarini ko'rsatib qo'ygan. Har bitta strochkani tikadi bu mashinka. Faqat buni regulirovkasini ekranda boshqarib turamiz. Ekranda almashtirib qo'yamiz xohlagan strochkamizga. Mana bu yerda sensorli ekran. Mana shu joyidan xohlagan chokimizni almashtirib qo'yib tikishimiz mumkin. Barchasini ko'rsatib turadi ekranda chiqarib. Mana hozir ekranda ko'rsatib turgani bu har bitta chokni eniga va bo'yiga razmerini ko'rsatib turibdi, millimetrini. Biz demak bu millimetrni o'zgartirsak bo'ladi. Mana shu joyini bossak, mana bu yerda chiqadi. Plus minus regulirovkasi ko'rib turganlaringizdek, mana shu joyidan millimetrini o'zgartiramiz. 3 ga qo'ydik, mana o'rtacha 2.5 ozroq maydaroq uzunlik millimetrini mana shu joydan o'zgartiramiz. Hozir esa tikib ko'ramiz. Demak, start stop knopkasini bosdim. Mana zakrepit knopkasi bitta joyida tikib zakrepit qiladi, ya'ni yopadi. Obrezka knopkasini bosdim. Demak, qaychicha knopkasini bosdim, kesib oldi ipni. Mana ko'rib turganlaringizdek, ip tashqarida qolmaydi, o'zi kesib chiqaradi. Demak, endi esa yana biror xil strochkani tikamiz hozir. Mana bu yerda barchasini ko'rsatgan tanlashimiz mumkin. Har bitta strochkani raqamlar bilan yozib, harflar bilan yozib ko'rsatib qo'ygan.
mana bu tarafta ham ekrandagi choklarni ko'rishingiz mumkin. Ekranda esa ushbu choklarni almashtirib qo'yishingiz mumkin. Masalan, boshqa oddiy mashinkalar oldinga va orqaga tiksa, bu esa yon tarafga, o'ng taraf, chap taraf, oldinga, orqaga, xullas to'rt tarafga tikadi. Demak, mana ko'rsatib qo'ygan bu yerda strelka bilan oldinga, o'ng tomon, chap tomon, orqaga ko'rsatgan. Hozir tikib ko'rsataman. Demak, start. Yon tarafga tikdi hozir. Mana. Mana endi oldinga tikamiz. Start. Mana bu oldinga tikdi. Mana to'rburchak shaklda tikdi. Biz demak boshqa choklarni ham, masalan, zigzag bo'ladimi, boshqa biror xil strochka bo'ladimi, xohlagan strochkamizni mana shunaqa to'rburchak shaklda ham tiksak bo'ladi. Mana endi esa hozir yana biror xil chokni tikib ko'rsataman. Mana hozir 6-chi yacheykadagi biron xil chokni tikib ko'ramiz. Demak, bu yerda masalan 54-chi chokni tikib ko'ramiz hozir. Qanday tikarkan? Demak, mana shu 54-ni tikamiz. Mana ekranda qo'yamiz 54-ga. 6-chi yacheykadagi 54-chi chok mana 6-54 yozilgan. Demak, start bosdim. Mana endi esa yana biror xil chokni tikamiz hozir. Bu yerda tak 3-chi yacheykadagi 6-chi chokni, strochkani tikamiz. Demak, start. Mana bo'ldi. Mana ko'rib turganlaringizdek, bu qandaydir vishivka shaklidagi gul, bu esa zvyozdichka shaklida tikdi. Mana shunaqa yana boshqa xohlagan chokimizga ko'rsatib o'tganimdek qo'yib tikishimiz mumkin. Masalan, hozir yana 6-chi yacheykadan biror xil chokni tikib ko'rsataman. Demak, 69-chi chokni tikib ko'rsataman hozir. Qanday tikadi? Mana demak, startni bosamiz. Mana ekranda ko'rsatib turibdi 6-chi yacheyka, 69-chi strochka. Aytib o'tganimdek, bu hozir juda ham eniga shiroq ketyapti. Buni biz millimetrini kamaytirib kichkina qilib tiksak ham bo'ladi, ensiz qilib tiksak ham bo'ladi.
Mana. Mana shunday, judayam shirok etikdi hozir. Mana endi esa hozir yana biror xil strochkani tikib ko'ramiz. Demak, bu yerda 4-chi yacheykada judayam ko'p tugma teshiklar bor, har xil. Yana masalan kapchonkani shnurini o'tkazishimiz uchun shnur teshigini tiksak ham bo'ladigan strochka bor ekan. Hozir birortasini tikib ko'ramiz. Buning uchun lapkani almashtirishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda mashinkani o'zini instrumentlari turadigan karman bor. Karmanda maxsus lapkalar uchun alohida har bitta lapkani solishimiz uchun mana shunaqa narsalari bor. Mana bu lapka esa, demak, tugma teshik strochkasini tikishimiz uchun. Demak, bu lapkani hozir bu mashinkaga qo'yamiz. Biz mana shu lapka bilan bu yerda ko'rsatilgan barcha choklarni tikishimiz mumkin. Faqatgina mana shu 4-chi yacheykada ko'rsatilgan barcha tugma teshik, shnur uchun teshiklarni tikishimiz mumkin. Demak, biz hozir mana shuni tikamiz. 4-chi yacheyka va 9-chi teshik. Bu yerda lapka A harfini ko'rsatib qo'ygan ekranda. Mana bu, demak, mana shu lapka A. Har bitta qo'yiladigan lapkaga harf bilan ko'rsatib qo'yadi. Demak, biz 4-chi yacheykani tanlasak, bunda lapkani almashtirishimiz kerak bo'ladi. A harfidagi lapkani joylashtiramiz. Mana hozir lapkani qo'yamiz. Bu yerga tugma solamiz. Katta, kichik tugma, qanaqa tugma ishlatish kerak bo'lsa shu yerga solamiz. Keyin o'sha tugmani razmeriga moslab teshik tikib beradi bizga. Lapkani almashtirishimiz orqasida knopkasi bor. Knopkani bossak, lapka tushadi. Yana knopkani bosib, ikkinchi lapkani joylashtiramiz. Mana. Mana demak, to'xtaguncha kutib turamiz. Sekin sekin tikadi va to'xtaydi. Endi ipini qirqib mana olamiz. Mana juda ham chiroyli strochka tikdi. O'rtasini qaychicha bilan kessak tugma teshik bo'ladi. Demak, aytib o'tganimdek, har bitta lapkani ham ekranda ko'rsatib turadi. Qaysi lapkani almashtirib qo'yishimiz uchun va yana bu mashinka har qanday materialni tikadi, qalin jins materiallarni ham. Demak, hozir mana shu lapkada qalin materialni tikib ko'ramiz. Faqatgina qalin material tikayotgan vaqtimizda skoristini tezlashtirmaymiz. Juda sekinlashtirmaymiz ham. Mana hozir bu yerda strochkani millimetrini, ya'ni razmerini ham juda maydaga qo'ymaymiz. Qalin material tikayotganimizda katta kattaga qo'yamiz. Demak, mana bu yerda 3 qavat qalin material. Lapka spokoyna tepaga ko'tariladi. Bemalol. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bosganda mana shuncha balandlikka ko'tariladi. Mana. Aytib o'tganimdek, mashinkani skoristini, ya'ni tezligini
juda tezga qo'ymaymiz qalin material tikayotgan vaqtimizda. Mana hozir jinsi materialni ham tikib ko'ramiz. Mashinka juda ham baquvvat. Davomidan qo'yib ketaman mana. Start. Mana azizlar, juda ham mustahkam tikadi qalin materialni ham. Mana azizlar, qalin materiallarni qanday tikishini ko'rdilaringiz? Chevar opa singil qizlarimizga maslahatim, agar mashinka olmoqchi bo'lsalaringiz, imkoniyatlaringiz yetsa, aynan mana shunaqa mashinka olishlaringizni tavsiya qilib qolaman. Bunday mashinkalarni narxi 25 mingdan 70 minggacha bor. O'rtacha 30 mingdan 50 minggacha o'rtacha narxda topsa bo'ladi. Hozir esa birma-bir barcha lapkalar bilan tanishib chiqamiz. Demak, mana bu lapka zamok tikishimiz uchun. Zamok lapkasi, bu esa overlock lapkasi. Mana bu esa lapka dekorativni choklar tikishimiz uchun. Bu esa potaynoy lapka. Mana bunisi esa pugvitsa tikishimiz uchun, ya'ni tugma tikishimiz uchun lapka. Bu tarafda shpulkalari turibdi. Mana bu yerda lapkani har bittasiga harf bilan belgi qo'yib ko'rsatib qo'ygan. Har bittasini joyi o'zi uchun moslashtirilgan. Oddiy va asosiy bo'lgan barcha choklar bilan tanishib chiqdik. Endi esa vishivka bilan ham bir marta tanishib chiqamiz. Demak, buning uchun mashinkani o'chiramiz avval, keyin mana shu chamadonni joyini almashtiramiz. Bu yerga, bu chamadonni joyiga vishivka tikishimiz uchun boshqasini o'rnashtiramiz. Zapasnoy ikkinchisini o'rnashtiramiz. Undan keyin mashinkani yoqamiz va programmasini vishivka uchun o'zgartirib qo'yamiz. Mana yoqdik mashinkani. Bu ikkinchi chamadonni qo'yganimizda, bunda biz faqat vishivka tikkanimizda foydalanamiz. Hozir esa lapkani ham almashtiramiz. Mana bunday lapkani joylashtirib, lapkani joyiga. Bu faqat vishivka uchun bu lapka. Mana. Endi esa yaxshilab qotirib chiqamiz lapkani. Mana demak bo'ldi. G'altakni ham maxsus vishivka uchun boshqa g'altak qo'yamiz. Shoyi g'altak. Endi esa mana ekranni bir marta o'chirib yoqamiz. Mana yoqdik. Undan keyin bu o'zi vishivka uchun tayyorlanadi. Endi esa ipni o'tkazamiz. Xuddi shunday birinchi qanday o'tkazgan bo'lsam, vishivkada ham xuddi shunday zapravka qilinadi ip. Shoyi yupqaroq ip faqat bu vishivka uchun. Mana. Mana endi esa tikib ko'ramiz bir marta. Mana bunga materialni tayyorlab oldik. Mana. Buni bossak, uje yopiladi. Bu yerda ham ko'rsatib qo'ygan, berkiladi. Mana bu yerda vishivka uchun juda ham ko'p rasmlar bor. Xohlaganimizni tanlashimiz mumkin. Har xil detski kiyimlar uchun
kulinarniy fartuk, mana shunaqa narsalar uchun ham vishivka urishimiz mumkin. Hozir ichidan birortasini tanlab tikib ko'ramiz. Judayam ko'p rasmlar, gullar, rasmlar, detski kiyimlar uchun ham ko'p. Mana hozir uzumni tanladik. Uzumni tikib ko'ramiz. Mana bu yerda yana ekranda ko'rsatib qo'ygan, demak razmerini to'g'irlashimiz mumkin. Abyom qanaqa bo'lishi, kattaligi. Mana shu knopkalar bilan o'zgartiramiz. Yarkiroq chiqishi uchun, qalinroq chiqishi uchun hozirgi bosganimni bosamiz. Ipni qalinroq qilib, yarkiroq qilib chiqarib beradi. Mana bu tarafta esa kartinkani mana chap tomon, o'ng tomon, chap tomon qilib o'zgartiradigan joyi bor. Bu tarafta esa qaytaradi. O'ngga, chapga, o'ng tomonga nech foiz qaytishi, chap tomonga yoki butunlay teskari tomonga qaytishi. Xullas, xohlaganimizni tanlab, mana dabavit-vit hammasi bor. Masalan, qizil ip qo'ysak, bu yerda rangni qizil ipga tanlaymiz. Agar zangori ip bo'lsa, hozir bizda zangori ip, demak zangoriga tanlab qo'yamiz rangni. Mana endi esa tikamiz. Mana bu yerda ishlayotgan vaqtda ekranda ko'rsatib turadi. Qayerini tikib ketyapti. Plus sangori qilib ko'rsatib turibdi hozir qayerlarini tikib ketayotganini. Mana deyarli bo'lib qoldi. To'xtaguncha qarab turamiz. To'xtagandan keyin ipini qirqib chiqarib olamiz. Mana vishivka tayyor bo'ldi. Juda ham chiroyli tikdi. Bu orqa tarafi, mana. Har qanday xohlagan materialimizga vishivka tikishimiz mumkin. Mana bunaqa kartinka vishivkalar ham tiksak bo'ladi. Mana bularni hammasi, mana bu ham, hammasi mana shu mashinkada urilgan vishivkalar. Mana bu jeans materialga urilgan vishivka.
Mana, xohlagan materialimizga vishivka ursak bo'ladi. Biz atkas ishlaydi bu mashinka, mana kuxnining narsalarimiz uchun ham ishlatsak bo'ladi. Mana. Xullas, judayam instrumentlarga boy bo'lgan mashinka deb aytsak bo'ladi. Aytib o'tganimdek, imkon bo'lsa chevar qizlarimizga mana shunday mashinkalarni tavsiya qilib qolardim. Bu fidal bilan bes fidal ishlaydi. Mana bu fidal, hozir biz fidalsiz ishlatib ko'rdik. Vishivkani obyomini ham o'zgartirib, katta-katta razmerdagi vishivkalarni ham tiksak bo'ladi. Hozir ko'rasizlar, mana bu mana shu material joylashtiradigan asbobimiz. Eng kattasi bu vishivka uchun. Bunga qo'yib, katta-katta narsalarga katta rasmlarni vishivka qilib tiksak ham bo'ladi. Mana bu yerda yana mana bunaqa setichkasi bor. Bu bizga mana shu vishivka qilishimizda materialni qayeriga, ya'ni masalan, center o'rta qismiga qiladigan bo'lsak yoki yon tomoniga tushiradigan bo'lsak, mana shu setichka, razmer setichka bu, razmer setichka yordamida foydalanib, ekranga bunga qarab ekrandan to'g'rilaymiz vishivkani joyini qayerga tushirishimizda foydalanamiz. Yana mana bunaqa narsasi bor. Bu demak, hozir mana bu pataynoy, dvaynoy igna bilan tiksak qachonki bu yerga solib, buni joylashtirib, yana bitta g'altak qo'yib, dvaynoy igna bilan ham tiksak bo'ladi. Pataynoy igna bilan ham tiksak bo'ladi. Mana aytib o'tganimdek, judayam instrumentlarga boy bo'lgan mashinka. Bu yerda yana bunaqa narsalari bor. Mana bu yerda atvorkasi, zapas ignalari, mana va yana koja materiali uchun lapka maxsus. Bu video ham barchalaringizga to'liq tushunarli va foydali bo'ldi deb o'ylayman. Endi sizlar bilan xayrlashmoqchiman. Yangi mehmon kuzatuvchilardan podpiska va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishlaringizni so'rayman. Like va kommentariyalaringizni kutib qolaman. Azizlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'lingizlar.